Tayson turishdi, qaranglar, turishdi. Tatuirovkasini qaranglar. Qalamda chizib qo'yganmiz. O'ylamanglar. Haqiqiy emas tatuirovkasi. Fighting out of the blue corner from Oh. Ukraine. Gorilla-yu bu вообще. With red Tayson ashashiga uka. Chiqqandan keyin somsiymiz. Hop, bo'yi bizdan вообще baland ekan lekin. Demak, jigar ochiq, jigar ochiq, jigarga harakat qil. Jigarni yopib qo'yapmiz. Стойка si qanaqa bu jigar? Опа, молодец. Jigarni qisamiz buni. Back and forth they go. Ey, tentak, pastga, pastga ur. Mana jigari ochiq qolyapti mana. You know they have an amazing relationship with their coach. They've been working together for a Jigarga. while now. Опа, mana to'lqinlar chiqaveraman. Betga. O, yaxshi. Опа, zo'r. Bu ham yomon uryaptilar lekin. Jigarga zo'r. Zo'r. Опа. Bo'ldi, bo'ldi. Birinchi raund tugadi. O'zingni bos, o'zingni bos. Uka, menga qara, Tyson, yaxshi urishyapsan, lekin qo'ling tushib borma, bo'ptimi? Voy, menga qara. Ha, молодец. Menga qara desam qarar ekan. O'zingni bos, yo'qot buni. Ey, men Tyson bilan gaplashishim kerak. Tyson, o'zingni yo'qotib qo'yma. Jigari ochiq qolyapti. Jigariga qarab solgin, bo'ptimi? O'zi bu charchagan bu. Birinchi raund o'zi tugatib qo'yamiz buni. What do we expect to see here in round two? Давай. After a really strong Jigarga another yedi hook to the hatto. body scores. Betga. O! O! Suv chiqib ketdi betidan. Qochib qochib chap qo'lda. Опа. Easy вообще. Ishon, sen uchun easy, Tysonjon. Опа, jigar. Опа, bet. Yana bitta. Yana bitta. So, so, уже buni. Ey. Jigarga ur. Qulog'ini ichiga chigitga solib qo'ydik buni kallasiga. Yana bitta. Уже oz qoldi bu. Уже knockdown qilish oz qoldi. Step back, steady yourself, recompose yourself, then Опа, chapdan yomon o'zinikidan yeb oldi. Uka. Varvaragini chiqarish kerak buni. Опа, yaxshi. Chap berib jigarga. Bo'l, bo'l, kuch asra, kuch asra. Bu уже ikkinchi raund. O, yomon yedi. Yomon chap berdim lekin. O'zimga qo'yib. Swing and a miss with that left. Wait for the reaction. Chap tarafiga hujum qil, Keep yaxshi. doing what you've just been doing because you've won that hands down. O, yedi. Yana bitta. Tamom. Uxla, alla bolam, alla yo'q. Zulmatga ramona qilib yubordik. Свет o'chib qoldi bunda уже. Уже qani turadimi u?